Assalomu alaykum, Hurmat TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana dekorativ g'ishlarimizni oldin ham syomka qiluvdik. Mana tugab qoldi va karnizlarga ham ish boshlandi. Mana tepada safetlari va vodostavkalar qilinyapti. Oq rangda bo'lib. Mana dekorativ g'ishlarimiz barchasi tugadi do'stlar. Kanalımız yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Kommentariyada fikringizni qoldiring do'stlar. Mana shu dekorativ g'ishni 800 rubldan. Moskvada shunday atrofda yuriydi. 800 1000 rubl atrofida. Ustalarimiz bilan gaplashganimizda 800 rubldan teryamiz deyishdi. Va mana shovlariga o'zini maxsus zaterkalari bor. Malla mana shular ishlatiladi. Mana burchaklari ham ideal darajada chiqqan. Buni bir tarafi bor, xohlasa lak ham surtishi mumkin, bo'lmasa o'zi ham turadi. Lak sursa endi quyosh namni asraydi va blistit qiladi. O'zining maxsus kristiklari bor, do'stlar, buni orasiga qo'yadigan. Oldingi videolarimizga barchasini ko'rsatib o'tganmiz, ma'lumotlar berilgan. Narx videolarimizga ham narxlar aytib o'tilgan. Unikiga adashmasam 15 uy razmeri. Mana shu dekorativ g'ishdan ko'tarilgan. Ya'ni terilgan, Benaplast o'tirib, mana Benaplastlar ham qolganlar, mana ko'rishingiz mumkin. 10 santimetrli devorga qotirilgan va ustidan dekorativ g'ishlar ishlatilgan tepasiga va pechkalarimizga ham mana ko'rishingiz mumkin tepada dekorativ tosh terilgan va stavkalarga ham o'zi shu ish davom etyapti.